Ana. Ana sut qatiq borda to'playsan. Azizlar, shu bolani eslaganlar bo'lsa kerak. Qanchadir kadrlar mana shu ish shaharda olingan ekan. Ana ora ko'chani ham qarang. YouTube'ga aziki YouTube'ga qo'yaman. Ha, YouTube'ga. Eski filmlarni juda hozir endi mana ustalari zamonaviy bo'lgan, lekin devorlari o'sha o'sha mana. O'zi hamma viloyatda ham eski shahar bor, eski shaharlar doim shunaqa hovlilar, tor ko'chalar bo'ladi masalan. Hamma joyda bor. Mana bolalarni o'ynab yurgan. Bir asr orqaga bunday ketib qaytsak, xuddi shunday bolachalar o'ynab yurgan bo'lgan, faqat ular boshqa kiyimda bo'lgan. Ha, konditsionerlar, shotkalar bo'lmagan. O'sha tor ko'chalar bo'lgan. Eshakda, otda gili-gili ham bo'ladi. Baxtiyor Ixtiyorov o'ynagan bilasizlarmi? Shu bolada gili-gili bo'ladi. Ha, ha, ha. Shaharni yarmi aka, yarmi beramiz. Menga farqi yo'q. Yangi yoki eski shaharmi? Sizlar uchun endi har doim YouTube'ga kontent qo'yib boramanmi deymanda. Like bosib turinglar. Mana ko'rsatam tomondan manzaraga вообще gap yo'q lekin. Eski eski joylar. Navoiyda ham bo'lardi esingda? Ha. Ana ko'chada bo'ladi. Blok, blok qilyapmiz, blok. Kontent, kontent. PPS so'rardi avval. Endi bolalar Yo'q, so'rayotgan. yo'q, bu qiziqdi mana tushaman deb mani ham oladi ular. O'rnimdan uni ham shu. Lekin bitta narsani iltimos Qayerda qilib chiqaman qolardik. deb Agar mana. shu videoni ko'rayotganlar bo'lsa, mana shu bu bo'rijar, lekin mana shu tabiatni sal ifloslantirmasanglar juda yaxshi bo'lardi. Iltimos, azizlar. Bu kelajagimizga juda kerak. Ha. Mana bular musor bo'lib ketgan, shunaqangi chiroyli manzaralar Ha, shu ko'payib ketgan, kerak emas narsalarni shu. Lekin mana bu masalan politsiyalar Mana bilmadim, mana shularni shu tashlamasa, tozalab olsa ashshi zo'r bo'lardi lekin. odam Mana shu chiroyli manzara. Mana. Endi endi qaranglar mana. Mana bu mana qushchasi. Salom bolajonlar. Kimdir italab olgan. Ehtiyot bo'linglar. Kechagidek yodimda bari. Gohi shunday paytim keladi. Balonni ko'rdingmi? Uni balonni yonida Sizga bemalol bir gilamni tashlab. gap aytgim keladi. Qursin ko'ngilning ko'chasi demang, yoshligimga qaytgim keladi. Onam yopgan issiq nonlarni Eslab do'stu qadrdonlarni sog'indim-da o'shal onlarni. Yoshligimga qaytgim keladi. Ha, ko'rdim, boya tushib ketgan ekan mana. Mana shu kerak emas, Yandexchilar, olib ketinglar buni. Olislardan chorlar bir nigoh. Qaytolmasam menda ne gunoh. İlk sevgimga yagona guvoh. Yoshligimga qaytgim keladi. Kuzatishda davom etinglar azizlarim.